Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Marg'ilon shahridagi agrotexnik do'konimizga 192 benzinli 360 gradusga aylanadigan traktorlarimiz yetib keldi. Hozir bular to'liq обзор qilamiz. Sizlar bilan kanalimizga bitta like bosasizlar, obuna bo'lsanglar va kommentariyga o'tib omad so'zini yozsalaring, bonusli narxlarga ega bo'lasizlar, akalar. Birinchi o'rinda mana ko'rib o'tishingiz mumkin, 192 benzinli bo'ladi. Ballonlar 360 gradusga buriladi, ko'rishingiz mumkin. Коробка lari ham yo'g'on. Ortiqcha huquqiga e'tibor bermaymiz, chunki ko'chada olyapmiz, akalar, videoni. Ketishmaydi bo'lgani uchun qushlarni ham ovozi bor, akalar. Воздух lari масляный bo'ladi. Воздух lar ancha qalin va katta воздух ham bo'ladi. Bu starterli va ручной zavod bo'ladigan, akalar, oldi faralar ledli bo'ladi, akalar. Ballonlari 612 широкий katta ballondan joylashgan, akalar. Mana bu yerda to'rt xil funksiyasi bor, ya'ni bu o'ngda desalang o'ngga, chapda desalang chapga buriladigan traktordan bo'ladi. Xuddi Zubr traktorlar bilan bir xil bo'ladi, akalar. Mana bu yerda o'chirish funksiyalariga ega, akalar. Sebin va tormozlar, sebin va задний larga ega, akalar. Bunda 3 xil скорость bor. Oldinga ikkita, orqaga bitta. Mana shu sebindan bosiladi, akalar. O'zida kalitlariga joylashgan, mana kalitlar mana bu yerda. Bu farani yoqadigan knopkalari ham joylashgan, akalar, ko'rishlar mumkin. Buni коробка lari boshqa 192 larga nisbatan ancha qalin va katta qilib ishlangan, chunki bu 360 gradusga aylanishini коробка dan xalq bo'ladi, akalar. Bundan tashqari akkumulyatorlari 12 vattli гелевый akkumulyatordan bo'ladi, ko'rishlar mumkin. Bu o'zini o'zi ham zaryad qiladi, akalar. Statorlari ham katta statordan qo'yilgan, akalar. Bu uncha-munchaga buzilib qolmaydi, akalar. Benzin baklari 5 litrli bo'ladi, akalar. Коробка lari mana bu yerda yoqib qo'yiladi, akalar. Bundan tashqari mahsulotimiz yangi 2025-yil mahsuloti bo'ladi. Mana shu дырка lar bilan tanishib o'tishlaring mumkin, akalar, ko'rishlaring mumkin. Коробка lari eng katta full коробка li bo'ladi, akalar. Bundan tashqari 7-6 kishilik Skyline motovillardan упаковка holatda yetib keldi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlari 92 851 68 84. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Marg'ilon shahrining центр idan 300 metr kirib kelganda hokimiyat va soliqda to'g'risidagi do'kon bo'ladi, akalar. Kimga xuddi shu kabi motobloklar kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Joninglar sog' bo'lsin. Rahmat.